Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, assalomu alaykum Ustoybek. Demek ki bugungi apparatimizni sizlarga qisqacha obzorini qilib tushuntirishga harakat qilaman. Ya'ni bu apparatimiz bizga remont kelgan. Bu apparatimiz Tank MMA 600 li. İçki konstruksiyası yaxshi yasalgan. Sizlarga hozir batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Demek do'stlar, videoda boshlashdan oldin bizni YouTube kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Mana mana shu Tank MMA 600. Bunu kichkinasi bor, juda ham arzon, lekin aynan shu marka degisi yaxshi ishlangan duh etajni, chunki bitta, ikkita, o'sha to'rtta, u tomon to'rtta, bu tomonda ishlangan konstruksiyasi, ishlangan svarka apparat, blok pitaniyasi kuyib ketgan ekan. Blok pitaniyasini o'zini vositani aytib qilib chiroyli remont qilib berishga harakat qilamiz. Qolgan yog'lari sog'. Apparatga kiradigan bo'lsak, apparat yaxshi ishlangan. Pastki qismda silovoy va diodli shotkalar joylashgan. Ya'ni bir xil apparat 3 etaj bo'ladi, bunda 2 etajlik silovoy chastasi shunga joylashtirib olgan. Chiqishda 4 ta diodli shotkalar joylashgan. Umuman olganda apparat bo'li meni yaxshi egasini aytishi bo'yicha ancha yillar xizmat qildi. To'k ko'paygani hisobiga urdi dedi. Hozir chiroyli remont qilgan. Hozir mana bunday tarzda kluchatorlar ham pramba yo'q bo'lgan. Bunga kluchatorlar chiroyli tarzda remontini qilib, ham yog'ini chiroyli qilib beramiz. Inshaalloh remontini qilib olib, sizlarga qancha to'k berishlarini batafsil ko'rsatishga harakat qilaman. Mana shu apparat. Tank MMA 600. Da forsaj. Forsaj, to'k kontroli bular ulangan. Ko'ramiz, demak, boshladik. Do'stlar, demek Tank MMA 600 svarka apparatini endi qisqacha ma'lumot beramiz va remontini qilib berdi. Mana hammasi o'zini original vastanovit qilib chiqildi. Xudo xolasi o'zini radnoyi chiroyli remont qilindi. Hammasi joy-joyida. Termopastalargacha va sovutuvchi pastalargacha surkanildi. Xullas, hammasi bir chiroyli remont qilindi. Hozir sizlarga qancha to'k berishlarini ko'rsatib o'taman. 670 bo'lib ketibdi. Demak, 600 ga qaytarib beriladi, ko'p. Mana shunday holatda mana. Ko'ramiz qancha to'k berishlarini. Tak, do'stlar, demak, Tank MMA 600 da ko'ramiz qancha to'k berishlarini. Tak, ampermetrimiz hozirda 100 ga qo'yamiz va bir qancha to'k ochamiz. 240 60 amper to'k, yana ochamiz 450 90 amper. Xullas, maksimum ochganimizda 110 amper to'k beryapti. Yoqishlar, pudjiklar bor. Yaxshi. 110 amper to'k yaxshilangan. Şimdi demek blok pitaniyasi remont bo'ldi. Aparat chiroyli sostaniyada. İnşallah yana ko'rish qolamiz. Do'stlar, sizlarning Ustoybek bo'ldi. Hozircha xayr deymiz. Tez orada yana ko'rish qolamiz. YouTube kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Like bosib, kommentariyga chiroyli fikrni yozishni unutmanglar. Hozircha xayr.